Onucan kanalını kuzatuvchilari ve judayam chiroyli bo'lgan lobar dilbar ayollar. Bilmayman bu video qachon chiqadi, lekin 5-mart kuni bu syomka bo'layapti. Bugun mushtari bonuga men surpriz qilib aylantirishga olib ketyapman. Videoni oxirigacha ko'rsangizlar bilib olasizlar. O'ylaymanki, qizim bilan bugun bir kun davomida o'tkazadigan kunim qizimga yoqadi. Shu narsani qaror qildim. Bolalar tez katta bo'ladi bir pasda. Ularga vaqt ajratib, ular bilan o'ynab, ular bilan gaplashib, ularni bir ichidagini so'rashga vaqt topishimiz kerak. Uyda ukasi bor, boshqa xalaq beradi. Bugun qizlar o'zimiz maza qilib dam olaylik deb o'zginasini olib chiqdim. Ona bola kofe ichib yo'l-yo'lakay. Turib bir joyda kofe icholmadik, chunki bizani bugun soat 9 da bir yerda appointmentimiz bor. Hozir mushtari bonini bir joyga olib keldim. Bu yerga kech qolardik agar o'tirib zavtrak qilsak. Shu uchun yo'l-yo'lakay ona bola kofe olib, kofe ichib, kruassanda bilan yeb keldik. Endi esa mushtari bonini manikyuri va pedikyuri. Number Number 27? No. На узбекском, да, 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 да. Сейчас я скажу. Окей. Нет, как это 40? Егерма? Егерма? Етте. Егерма етте. Как плохо, я хочу Егерма 7 сказать. Егерма 7. Вот такой вот. Игорма 7 выбрала Маша. Игорма 7. Игорма 7. Ты его нашел? Хорошо. Окей. Хозяин. Тетя Вика с вчера клиента. Мене вип-клиент. Vikana VIP klienti. Asal qizim mana. Men VIP klienti. Keyingi joyimiz chiroyli magazinlar. Hozir mushtari bonini magazinga olib keldim. Bugun shabada bo'lyapti shamol. Ovozim yomon eshitilayotgan bo'lsa uzr. Sakkizga kirsa keyin bulardan olib beraman xudo xolasi. Bu Cartier'di. Oq, sarı, qizil tillalari. Bo'yinga taqadigan. Sochkalari men juda ham yoqtirgan. Mana bu brasletlari. Chiroyligan qizing. 18 ga kirsangiz, mana qalardan olib beraman. Kassiyada brilliantligini olib beraman, xudo xolasi. Bu soatlari. Xullas kelam. Qani hozir mushtariboniga nima sovg'a qilaman, ko'rasizlar. Kichkinagina. Rada bu juda ham qimmat magazin. Juda ham zo'r magazin, lekin hali mushtariboni endigina 12 ga kiradi.
Şu üçün kiçikinəginə sovğa çağlamız. Bas qorasılar. O nümaligini kursatamən sizlərə biz ətinlə. Hazır brasletiga ipini tənləyəpimiz. Ortası da mana buna qabuladı tıllası. İpini xər xər xoqlagan paytis kelib almashtirib ketsəyiz bolar. Müştəri bunu lakiga mos qılıb. Hazır mana bu ipni tənləyəpti. Şunu mu bunu sınıb? Покажи ручки. Ручки покажи. Угу. Так, вот это, да? Нет. Вот это. Да, так я тебе покажу. Мана бы ноль, я бы смущали бы ногу. Так, сейчас я отдам девочкам, чтобы они поменяли. Ага, спасибо. Нормально, ну, нормально, да? Сняла, да. Сам кызым. Рахмат, очень красиво, спасибо. Спасибо большое. Сюда? Окей. Энди пулны төлейбез. Өзүнүн нархы $650 плюс $65 такси бар, $700 ашыкча болду. Мына şu браслетчабыз. Ана магазиндан кичкене болсо да, мүштери боонуга жүдө-жүдө-жүдө. Яккан подарканы алып чыктык. Кулчасыга bola endi shu bilan obed bo'ldi, obed qilamiz. Kechqurun esa oilaviy nima, ujin. Hamma-hammani taklif qilgan biz bugun. Ayam, opa, ukalarim, xo'jayinim hammamiz o'tirib restoranda ovqatlanamiz. Sizlarga polni jarayonda emas, lekin baribir qisqa bo'lsa ham ko'rsataman. Bugungi kun shunaqa. Bayram oldi, bahoriy kayfiyat. O'zimizni o'zimiz xursand qiladigan kunimiz. Да, kızım canım. Kızım juda ham xursand, neожиданный сюрприз bo'ldi ayajon. Ayasi turishga ham narsa olib berardi-yu, faqat kuni bilan vaqt ajratish juda qiyin narsa edi men uchun. Kuni bilan vaqt ajratib, bir kuni boshqa ishlar ham ko'p, yugur-yugurimiz ko'p bo'lgani uchun bugun hamma ishni chetga surib qo'yib, hamma ish nima bo'lsa bo'lsin deb müştəri bonu bilan ertalabdan kofe içdik, aya bola borib magazinga, salonlarga bordik, manikür, pedikür qildirdik. Ko'rdingizlar videolarni boshida. Endi tilla braslet oldik. Hozir abet. Abetdan keyin uyga müştəri bonu kichkina bo'lgani uchun qiz bolani massajistkalarga olib borgim kelmadi va massajistkani uyimga chaqirganman. Soat 5da kelib, massaj qilib ketadi va 8da esa polni oilaviy xudo xolasa ujinimiz. Nasib bo'lsa mana shunaqa bugun qizimga chiroyli bir dam olish kuni. Hamma-hammalaringizni yaxshi ko'raman, sog' bo'linglar. Videoni oxirigacha ko'ringlar, men sizlar bilan hozirchalik xayrlashyapman. Hali kun uzoq. Uzun juda ham. Ona bola Amirxonni kirib olib, ovqatlangani keldik endi. Bu abet hali kechki payt katta ujinimiz bor. Mehmondorchiligimiz. Bu turetskiy restoranda mazza qilib, hamma narsasi halol. O'tirib mazza qilib ovqatlanib ketamiz. Ovqatlanib chiqdik. Havo ham aynib turibdi, buni qaranglar. Lekin bolajonlar mazza qilishdi. Mushtari bonu ayniqsa. Olib, o'sha qilib o'tiringlar mashinaga davat. Shunga o'tiramiz. Kuni bilan telefonni kamroq olishga, ko'proq bolalar bilan vaqt o'tkazishga harakat qilyapman. Shuning uchun videom qisqacha bo'lsa ham urishib bermaysizlar. Va shu qisqacha bo'lgan videoyimdan mazza qilib tomosha qilib bahra olasiz degan umiddaman. Massajistkamiz keldi. Hozir mushtari bonu, undan keyin ayasiga navbat. Uyda massaj qilib ketadi. Keyin biz massajdan keyin yuvinib, ujinga boramiz hammamiz. Спасибо. Az muzika qo'yamiz. Endi o'chirish kerak, mumkin emas, muzika avtorski tushadi. И дальше boshlanadi.
Masajistkamiz hamma narsasini o'zi bilan birga olib keladi. Chiroyli qilib. Mushtari bo'ni masajini olganicha maslaga magazinga borib olib kelgan narsalarimni ko'rsataman. Hozir masajda olib bo'lishi bilan choy damlab divanga qo'yaman, o'tirib choy ichadi. Chunki hali mana ham masaj qilishi bor. Bu tvorojni. Tvorojlik juda shirin. Mushtari bo'ni yaxshi ko'radigan klubnik kachalardan olib keldim. Mevalik. Bunisi kruasanlar. Ertaga zavtrakka choy bilan ichgan. Hozir buni chiroyli qilib tarelkaga teramiz. Bunisini teramiz. Korzinkacha. İçide meyveleri bilan. İyi mushtari boniga choy damlab qo'yamiz. Har kuni qizim menga choy damlaydi. Bugun men qizimga choy damlab chiroyli qilib qo'yaman. Meni masajimni olib chiqqunimcha dam olib o'tiradi. Ne kızım? Güzel. Güzel. Mazza qilib sizni ko'rib o'tiring. Men ketdim masajga.